Qadrdonlar, Xalq bankida meni bitta ucham bor, Gulibcha degan ucham. Shu uchamga hozir Mehribon 31ligicha 2016 bilan ketdi. Gul beraman. Bu Gulibcha? Siz menga obuna bo'lgansiz-ku, uchamsiz-ku. Demak, biz kutgandik, biz bilgandik. Qaysi? Mana. Men albatta lola olaman deb istoriyani ko'rganman, nimani? Reels deydimi? Mana bucha sizga ikkita hojon akam berib qo'yasiz. Albatta, rahmat, duo qilib qo'yarlar, aytaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Ucham bo'lasiz, Muhammad Ziyo. Rahmat. Rahmat. Rahmat katta deyni. Rahmat katta azamat. Hop, bucha. Yuringni kiraylik. Bucha tarqatavering, Ron Chuchmonga obuna bo'lishsin. Albatta, iya, Bundan yaxshi narsalar, haligi yaxshi videolar bo'ladi. Qo'yib ham istoriya qo'yib qo'yaman, xudo Bitta ikkita narsani o'ylab turibmiz, ichida bor yana. Rivojlanib olaylik. Xudo xohlasa, ha? Bankda qo'yib qo'yaman. O'ziga eng yaxshi ko'rganman. O'tganda ham kutganman, eslasizmi? Sariq lola. Olib kelib berganman to'g'ri o'tganlar. Mana qarang, yana olib kelib berdim. Lolani yaxshi.